Qimmat qimmat narsalar bo'ladi sandiqda. Xo'sh, qarabki, voho, dunyodagi eng zo'r qirilib ketgan narsalar bor ekan men uchun. Mayli, olib qolamiz. Ikkita pichoq. What the fuck? Bizaga dunyodagi eng kerakli. Ha, qarang, biza boymiz endi, qo'limdan narsani qaranglar. Voy, portal yoqaman. Tushib Necha? Endi portalga borasan. Yig'oq ashidanni olasan. Mana sindirsa bu sindi buni. Sindi buni. Tushib ketdi. Sindimi? Sindimi? Sandiqqa kerakli narsa tasha, kirma, kirma. Maniga, maniga. O'tir. Bosdingmi? Yana kirgizib turgan bo'lyapti ekan. Bosdimi, bo'ldimi, ketdim. Bosdi, obuna bo'linglar. Voy, tushib ketdi. Yana Ko'ldiraring. o'zimni tashim. Yana like bosganing uchun. Kommentlar. Ha, kaytimga chiqibsan. Dalir, sen qoron ekansan, Azik yulduzcha ekan. Bu emas, bu emas, bu emas. Piko. Ana, i bir ha bo'ldi. Uyqulayotganim edi. I. Bo'ling. 14ta 32 32tasini beraman. Nima bu? Bilmasam, uramiz bir-birimizni. Давай. Qo'yqansan. Urush ketyapti bu yerda, aralashmanglar. Kuyib chiqaydi men bo'ldi. Qo'yapman. Ana. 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 Nana. Ha, i tushib ketyapti. Yo'q qilamiz. Qayda yashirinibdi? Bilmasam. E, qaramaydi, qizillar bor ekan. Sen ko'raychi. Qochchi, o'zim kovlayman. Qoch. O'zim ko'ray. Yo'q. Kovlaymiz. Tushib ketdi. Qoch. E, qara, yoniq nimani bor ekan, kovlach. Bomba portlab ketdi ovoz. Yo'q. Vau. Shadini o'zini qo'shaychi, hozir turib qo'shilaman, endi qo'shilmayman. To'ti zova. Men ketdim daraxt chopishga. O'zbek daraxti ekan, chaqima. Boyaqimi? Nima edi? Men asal yonida yuribman. Yurakni yo'q qilyapman. Men daraxt men tosh qolyapman. Tosh? Mana. Qayoqqa o't isityapsanmi yangi? Yangi mod Odadan telefon ishlatyapti bu. Yangi mod isityapti bu. Qaysi? O'ynab kelyapti. Men o'ynayotibman mazza qilib. Seni o'ldiraman. Nechta Yeysan. Ha, u bo'lmaydi. Urmanglar meni. Yo'q, men uni o'lyapman.